Assalomu alaykum. Amerika ovozining Washingtondagi studiyasidan bugun siz bilan men Odil Ro'zaliyev. Shanba kuni Afg'oniston poytaxti Kobulda 3 nafar xudkush bombachi minglab xazoralar namoyishi paytida xuruj uyushtirib kamida 80 odamni nobud qilgach, mamlakatda milliy motam e'lon qilingan. Daish xuruj uning ishi ekanini bildirgan. Voqeada 200 dan ziyod odam jarohat olgan. Ichki ishlar vazirligi ko'cha namoyishlarni 10 kunga taqiqlab qo'ydi. Prezident Ashraf G'ani zo'ravonlikni qoraladi. BMT hisobiga ko'ra, joriy yilning birinchi yarmida turli zo'ravonliklar oqibatida mamlakat bo'ylab 5000 dan ziyod oddiy fuqaro jabr ko'rgan. Shulardan 1600 nafari nobud bo'lgan. Bu 2015-yilgi raqamdan 4% ga ko'p. Jabr ko'rganlarning har uchinchisi yosh bolalar ekani aytilmoqda. Qo'shma Shtatlar ASEAN Janubi-Sharqiy Osiyo davlatlari uyushmasi doirasida Janubiy Xitoy dengizi bilan bog'liq hududiy da'volar va tortishuvlarni diplomatik yo'l bilan hal etishga urinmoqda. Gaagadagi xalqaro tribunal Xitoyning aksariyat da'volarini tan olmaganidan so'ng o'rtada masala yuzasidan ziddiyatlar kuchaymoqda. Dushanba kuni uyushmaga a'zo 10 mamlakat tashqi ishlar vazirlari majlis qilib, dengizdagi orollarni yolg'iz o'ziniki deya da'vo qilishda davom etayotgan Xitoy harakatlarini qo'shma bayonotda qoralamoqchi bo'ldi. Pekinning uyushmadagi eng yaqin ittifoqchisi Kambodja bunga yo'l qo'ymadi. Qo'shma Shtatlar tomonlarni dengizda harakatlanishga doir umumiy qoidalarni ishlab chiqishga da'vat etib keladi. The idea that Beijing is willing to Janubiy Xitoy dengizi mintaqada siyosiy va xavfsizlik bilan bog'liq eng muhim masalalardan biridir va hech bir mintaqaviy yig'inda mavzu chetlab o'tilmaydi, deydi AQSh davlat kotibi yordamchisi Colin Willett. Laosdagi majlisda ASEAN tashqi ishlar vazirlari Xitoylik hamkasbi bilan ham alohida muloqot qildi. Xalqaro Olimpiya qo'mitasi Rossiya Olimpiya terma jamoasini kelasi oy Rio-de-Janeyroda bo'ladigan yozgi olimpiadadan chetlashtirishdan bosh tortgani Moskvada olqishlar bilan kutib olindi. Xalqaro antidoping boshqarmasi rossiyalik sportchilarni Sochi olimpiadasidan oldin doping qabul qilganlikda hamda Rossiya hukumatini bu ishga ko'z yumganlikda ayblab hisobot chiqarganidan so'ng bu mamlakat sportchilari Rio musobaqalaridan butunlay chetlashtiriladi degan taxminlar bor edi. Ammo Xalqaro Olimpiya qo'mitasi yakshanba kuni majlis qilib, xalqaro federatsiyalar bu borada mustaqil qaror qabul qilishi kerakligiga kelishib oldi. Qo'mitaning bildirishicha, toza sportchilar man qilingan moddalarni qabul qilishda qo'lga tushgan jamoadoshlarning qilmishi uchun jazolanmasligi kerak. Rossiya qo'mita qaroridan rozi ekanini aytib, antidoping boshqarmasining harakatlariga bu mamlakatga qarshi qaratilgan siyosiy o'yin deb baho berdi. Qrim Rossiyaga qo'shib olinganidan so'ng hamma qing'ir ishlarni endi bizdan ko'rishyapti, dedi Moskvalik Vladimir Lunov. Rossiyaliklar nazarida bu ishlarning barchasi ortida Qo'shma Shtatlar turibdi. Bir necha kun oldin Xalqaro yengil atletika federatsiyasi rossiyalik yengil atletikachilarni yozgi olimpiya o'yinlaridan chetlashtirishga qaror qilgan. Ammo Xalqaro olimpiya qo'mitasi sportchilarni yoppasiga jazolamaslikka qaror qildi. Har bir xalqaro federatsiya sportchilarni birma-bir elakdan o'tkazib, har biri bo'yicha alohida qaror chiqaradi. Doping qabul qilgan birorta sportchi Rioga bormaydi. Toza sportchilar esa jabr ko'rmasligi kerak, deydi Xalqaro Olimpiya qo'mitasi prezidenti Tomas Bax. AQShda Respublikachilar partiyasining qurultoyi ketidan dushanba kuni Filadelfiya shahrida Demokratlar partiyasi ham muhim saylov oldi yig'in uchun to'planmoqda. AQSh bo'ylab o'tgan birlamchi saylovlarda Sandersni mag'lub etgan Hillary Clinton qurultoyda Demokratik partiyadan prezidentlikka yagona nomzod sifatida rasman e'lon qilinishi kutilyapti. We will offer a very different vision. Mamlakat kelajagi bo'yicha bizning rejamiz respublikachilarnikidan farq qiladi. Biz devorlar emas, yo'llar quramiz. Xilma-xillik mamlakatimizni buyuklikka yetaklaydi, dedi Clinton qurultoydan oldin. O'tgan hafta Respublikachilar partiyasi qurultoyida Donald Trump prezidentlikka rasman nomzod sifatida e'lon qilindi.
Clinton qurultoydan oldin Virginiyalik senator Tim Kaine vitse-prezidentlikka nomzod bo'lishni taklif etdi. Bienvenidos a todos. Kaine Amerikaga kelayotgan hech bir millat kamsitilmaydi deb barcha etnik guruhlar ko'nglini ovlashga kirishdi. Ommaviy so'rov natijalariga ko'ra, birlamchi saylovlarda omadi chopmagan Bernie Sanders tarafdorlari Clintonni xush ko'rmaydi. Sanders demokratlar milliy qo'mitasi raisi Debbi Wasserman Schultzni Clintonga ochiqchasiga yon bosayotganlikda ayblab, uni iste'fo berishga chaqirgan edi. Qo'mitaning elektron yozishmalari fosh etilib, Schultzga qarshi ayblovlar o'z tasdig'ini topgach, partiya rahbari yakshanba kuni lavozimini bo'shatishini bildirdi. Amerika ovozi bugun sizlar uchun tayyorlagan xabarlar to'plami mana shulardan iborat edi. Men Odil Rozaliyev, xayr, salomat bo'ling.